Xo'p, yahudiylar qur'oni karimda hudan avnasoro keladi hudan yahudiylarilar yana ba'zi o'rinlarda bani isroil deb keladi ya bani Isroil allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala al-alamin. Qur'onda bunga o'xshagan oyatlar bor ey bani isroil sizlarga bergan ne'matimizni eslanglar sizlarga shunday ne'mat berdik uni eslanglar va boshqa olamlardan sizlarni fazilatli qildik deydi alloh taolo mani isroil yahudiy isroil o'zi kim yaqub alayhissalomning bitta ismi isroil ibroniy tilida isro degani banda degani il degani olloh degani abdulloh deganida de. isroil yaqub alayhissalomning bir ismi u kishini o'n ikkita farzandi bo'lgan o'n ikkita farzandi rohiyla degan ayolidan ikkita farzand ko'rgan uni ismi yusuf va binyamin qolgan ayollaridan o'nta farzand ko'rgan o'sha o'nta farzandni ichida bittasining oti yahudo o'sha yahudoning bolalari keyin yahudiylar deb nomlangan yahudiylar deb nomlangan ularni qur'on bani isroil deydi isroilning bolalari isroil farzandlari alloh taolo ularni fazilatli qildik deganda nimani nazarda tutgan alloh o'zi biladida lekin ulamolar aytadiki fazilat bu joyda ilm bilan bo'lgan kitob bilan asosan payg'ambarlarning to'qson foizdan ko'pi bani isroildan chiqqan o'sha o'nta yaquning farzandi o'ntasi hammasi payg'ambar yusuf alayhissalom ham payg'ambar binyamin ham payg'ambar bular keyingi avlodning payg'ambarlariga otalik degan. Musa alayhi alayhissalom yahudiylara hatto Isa alayhi alayhissalom ham yahudiylara o'sha joydan chiqqan Maryam zakariyoning qo'l ostidagi qaramog'idagi qizi edi. mehrobda turib dunyoga keltirdi Isa alayhi alayhissalomni erkak kishini qo'l tegmagan maryamga bokira bokiradan tug'ildi alloh taolo buni qur'onda isoning yani, misoli ollohning nazdida odamning misoliga o'xshaydi tuproqdan yaratdi bo'ldi dedi bo'ldi isoni ham bo'ldi dedi bo'ldi paydo bo'ldi olloh taoloi qodir zot odamni otasiz yaratdimi yaratdi otasiz yaratdi onasiz yaratdi odamni odam tuproqdan yaratdi isoni onadan yaratdi otasi yo'q olloh bunaqa qonunlarga bo'ysunmasligini ko'rsatib turadi ba'zi ba'zida qonunlarga bo'ysunmaydi qonunlar alloh taoloni qonunlari qonuniyatlari ular endi o'sha bani isroil iso alayhissalotu vassalomni payg'ambarman deb chiqqanda tan olmagan mariyam zinodan tug'di deb tuhmat qilishgan mariyam onamizga bani isroil ular dinga qattiq odamlar bo'lgan qadimda ular diniy masalalarda kimdir davo chiqsa shundoq ishonib ketmagan yoqasiga yopishishgan san kimsan deyishgan payg'ambarman desa uni payg'ambarligiga dalil talab qilishgan dalilni tug'ilganda keltirgan iso alayhissalom beshikda gapirgan inson beshikda tug'ilgan zahoti maryamdan qayedan kelding deb so'ragan yahudlar san deyishgan ota onang yaxshi odamlar <laughs> ediyu onang fohisha emas edi bu bolani qayerdan ottirib kelding deganda maryam onamiz ro'za tutganman gapirmaslikka bolani o'zidan so'rading <laughs> deb ishora qilganlar qo'l bilan qanaqa qilib beshikda yotgan go'dakdan nimani so'raymiz deganda beshikdagi go'dak gapirganki qoadulloh shuncha jumla tuzgan tug'ilgan go'dak ovoz chiqarmaganda jumla tuzyapti ongli ravishda va o'zini oqlagan lekin yahudiylar buni baribir qabul qilishmagan mo'jizani ko'rib turib qabul qilishmagan endi iso alayhissalomdan keyin ular ularni tavrot kitobida ilohiy kitobida eng oxirgi payg'ambar kelishligi bashorati bor ular uni moshax deydi moshax nasroniylar ham kutyapti ular masih deydi masih musulmonlardan arab mana e, yaqub alayhissalom kimni o'g'li ishoqni o'g'li ishoq payg'ambar ishoq kimni o'g'li ibrohim alayhissalomni o'g'li ibrohim alayhissalomni ikkita o'g'li bor bittasi ishoq bittasi ismoil ishoq kanonda qolgan o'sha bani isroilni davomchilari bu ishoq ismoil onasi sora onasi hojar ishoqni onasi sora nasabga kirib ketdi endi hojarni ibrohim alayhissalom makka mukarramaga olib borib makkani hozirgi kabani oldiga olib borib cho'lga tashlab ketgan homilador qoldi cho'lga tashlab orqasiga o'girilib ketyapsa hojar orqasidan qarab ey ibrohim meni cho'lga tashlab ketyapsiz hech narsa yo'q atrofda hech narsa yo'q bu tashlab ketishligingiz o'zingizni fikringizmi ollohni buyrug'imi deb so'raydi so'raganda de ibrohim alayhissalom ollohni buyrug'i dedilar unda ketavering dedi bo'ldi ketdi ibrohim alayhissalom ketdi hojarni tashlab ketyapti cho'lga o'sha joyda bolani tug'adilar ismoil ismi ismoilne qo'yadilar va suv qidirib yuguradilar yetti marta yugurishlari borku hajga borgan paytingizda umra qilgan paytingizda safo marvani yugurasiz to'g'rimi yetti marta safo marvani borib kelasiz hojar onamizni borib kelishi shu suv qidirib u togqa yuguradi bu toqqa kelsa narigi tog'da suv ko'rinadi unga yugursa bunga ko'rinadi shunaqa qiib yetti marta yugursa bola yotgan joyida tovonini yerga bit tursa pastdan suv chiqadi o'sha suv zamzam o'ha hojalarimiz keladida zam zam deydi zam zam degani to'xta degani suv vaqrab chiqib ketadi odam bolani oqizib yuboradigan darajada zam zam degan to'xta degan cho'lda suv paydo bo'ladi endi suvdan olib bolani ichidi suv bir ma'noda taom bir ma'noda chanqoqni bosadi charchoqni oladi suv eng katta foydali narsa sportsmenlar bo'lsa kerak ichinglarida suvni ko'p ichishni buyuradi qancha shug'ullansangiz shuncha suv iching suv odamni yog'larini eritadi eng foydali narsa va cho'lda endi tasavvur qiling cho'lda suvdan ko'ra qimmat narsa yo'q payg'ambarimizdan hadis bor eng yaxshi sa sadaqa sug'orish deganlar nimaga cho'lda e, bu ro'zada mana bilasiz chanqaganingizda birinchi bo'lib suvdan boshlaysiz og'iz ochish suv eng muhim narsa hojar onamiz qoldilar makkada va katta bir karvon o'tib ketayotgandi doim o'tardi u joydan qarasa suv paydo bo'lib qolibdi kelib suvni egasi kim bu yerda suv ko'rmagan deganda hoji meni meni suvim deganlar suv shu suvni foydalansak bo'ladimi biz ham shu yerga joy qilsak bo'ladimi deganda bo'ladi faqat meni himoya qilasanlar shu qabilani anaqa qilamiz shakllantiramiz suv bor <laughs> joyda hayot bor makkadagi hayot shunday boshlangan g'irt cho'l bo'lgan shu cho'lda boshlandi suvni egasi hojar olamiz namzan u kishiniki kelgan qabila bu kishiga xizmat qiladi va bir necha muddatdan keyin kelib ibrohim alayhissalom kelsalar ismoil alayhissalom katta yigit bo'lib qolganlar endi tarixi ko'pda buni tafsiloti juda ko'p man u bani isroil bilan o'rtadagi muammoni aytmoqchiman bani isroil ishohdan tarqadi narigio'g amakivachcha o'zi musulmonlar bilan arab musulmonlari bilan yahudiylar amakivachcha otasi bitta ibrohim alayhissalom ismoildan tarqagan arablar ishoqdan tarqaganlar bani isroil ishoqning o'g'li yaqub yaqubning o'n ikkita o'g'li bor undan tarqadi asosiy payg'ambarlar yaqubning avlodidan chiqdi oxirgi payg'ambar ismoilning avlodidan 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 kelib payg'ambar alayhissalom chiqdi yahudiylar shuncha payg'ambar bizdan chiqqan endi arablarga itoat qilmaymiz deydi hasad bor buyer hasad bor ular o'zlari o'zlarini qavmidan payg'ambar chiqishligi kerak degan davoni qilishadi allohni taqsimotiga qarshi yurishadi shuning uchun azaliy bu janjal to'g'ri ma'noda muomala qilishlik joiz masalan qur'oni karim yahudiylarning qizlar bilan nikohlanishlikka ruxsat beradi nasroniylarning qizlari bilan nikohlanishlikka musulmon erkaklarga ruxsat beradi ruxsat ya'ni fazilat emas muslima qiz yaxshi baribir o'zimizda beva turib boshqanarga ko'z yugurtirish yaxshi emas lekin zarurat bo'lib qoldi deylik shunaqa mamlakatda yashayapsiz uylanish kerak yahudiydan olsangiz bo'ladi nasroniydan uylansangiz bo'ladi bunaqa muomalani qilaveramiz lekin ularda azaliy o'zlarining e'tiqodlariga ko'ra e, iso alayhissalomni tan olmaydi muhammad alayhissalomni ular tan olmaydi ular oxirgi payg'ambar hali bor endi chiqadi deb yotibdi yaqinda bitta informatsiya tarqaldi o'zlaridan bitta moshax chiqdi işte, deyishdi e'lon qilishdi yosh bitta yigitni lekin bular o'yinlar hammasi kelishmovchilik shu şu, payg'ambarlik talashi madinaga kelganlarida payg'ambar alayhissalotu vasallam yahudiylardan Abdullah ibn salom degan odam musulmon bo'ldi edi. tavrotni ham yaxshi bilardi Injilni ham yaxshi bilardi yahudiylarning ahli ilmlaridan edi katta kishi edi e'tiborli odam edi. musulmon bo'lgandan keyin aytdiki meni qavmimni ham chaqiraylikmi yahundiylarni ularni ham dinga da'vat qilaylik islomga o'tsa yaxshi bo'lardi deganda payg'ambar alayhissalom yaxshi bo'ladi dedilar ulardan to'qqiztasini chaqirdilar eng kattalarini shunda abdulloh ibn salom aytdiki meni berkitib qo'ying pardaga berkitdilarda bir burchakka ular kelganda aytdilar abdulloh ibn salomni taniysizlarmi ha taniymiz kim u u bizni sayyidimiz juda e'tiborli odam uni otasi ham saidimiz bo'lgan u ham e'tiborli odam bo'lgan maqtab ketishdi shu odam musulmon bo'lsa nima deysizlar dedilar payg'ambarimiz desa bo'lishi mumkinemas deyishdi u juda e'tiborli inson bizni ichimizda u musulmon bo'lishi mumkin emas deyishdi shunda abdulloh chiq dedilar pardadan chiqib keldi chiqib kelib man musulmon bo'ldim dedi deganda haligi yahudiylar o'zi bu iflos odam edi deyishdi buni e'tibori yo'q edi deyishdi buni dadasi ham iflos bo'lgan uni ham e'tibori yo'q edi deb shundoq burilib ketib yuborishdi shunaqa qaysarlik qilishdi shunda payg'ambar alayhisssalom aytganlar agar shu to'qqizta odam yoki shu o'nta odam musulmon bo'lganda edi hozir yer yuzida fitna fasod bo'lmas edi deganlar shundan kelib chiqadiki asosan shular qiladi fitna fasodni yer yuzidagi urushlarning asosiysi shular suriyada janjal to'palon izrailni rivojlanishi uchun aslida butun dunyodagi janjal to'polonlardan bular shaxsiy manfaatdor dunyoni barcha joyida janjal bo'lishini xohlashadi bu orqali o'zlarini bozorlarini chaqqon qilish harakatini qilishadi musulmonlarga hmm. muxolifatligining sabablardan bittasi bu shu narsani nazarda tutganmz hozir keyinslbo' <laughs> bugungi kundagi o'shaibo o'shalarni ham g'oyaviy nqalari asosiy qanamolari hammasi yahudiylar to'g'ri shanaqangi endi bu yerda boshqa narsa ham bor hozir butun dunyoda dunyoda kuchlar taqsimlanib ketdi o'zi yahudiylarni sionizm tashkiloti bor sionizm radikal yahudiylar bor o'rtadoshlar yahudiylar bor hozirgi kunda kelib radikallari sianizm tashkiloti deyiladi ular ular e, hmm. davlat qurib davlat orqali butun dunyoda to'rt ming yillik aqidani shakllantirish uchun harakat qilyapti ular eski bobil bor vavilion uni qaytadan shakllantirish dovud alayhissalotu vassalomning yulduzi ularni da bayrog'ida turibdi olti qirra dovud alayhissalomning uzugidagi belgi u ularni bayrog'idagi ikkita yashil firot bilan nil daryosi bayroqdagi logika shundan iborat furot bilan nil o'rtasiga shomga ya'ni bani isroilning katta davlati saltanati qurilishi kerak Ularning e'tiqodi 4000 yillik e'tiqod bu u joydagi urushlar shuning uchun bo'lyapti u joyda musulmonlarni tozalash kerak bir biriga kirdirish kerak ularni hammasini o'ldirib rasvosini chiqargandan keyin ular o'zini bayrog'ini o'rnatish kerak sulaymon alayhissalomni taxtini qurish kerak quddusda mayti mahdisda taxtni olib borib 'sha yerga joylashtirish kerak bularni rejasi bor bular sionizm bu reja asosida qarshida kim bor nasroniylar ham bor nasroniylar kim evangelistlar nasroniylarni evangelist toifasi tramp evangelist evangelistlar bilan yahudiylar o'rtasida shartnoma bor u o'n oltinchi asrlarda qurilgan shartnoma nima deb shartnoma qilishgan musulmonlarga qarshi biz birlashamiz degan shartnoma o'sha shartnoma şey hozirga kelib e, dars ketdi hozir evangelistlar bilan sianistlar o'rtasida janjal bor <laughs> endi uchinchi toifa paydo bo'ldi dunyoni man boshqaraman degan uchinchi toifa bu kim bular globalistlar ularda din yo'q ular butun dunyoni o'sha logolar bilan boshqarish sistemasini e, harakatidagi odamlar masalan elon mask bill geyts shunga e, o'xshagan katta katta mana e, facebookni aloqasi sukerberg bularda bularda e, globalizm sistemasi bor globalistlar ular globalistlar hozir evangelistlarga qarshi chiqib qolgan sionizm tashkiloti yo evangelistlar yoki globalistlar bilan birlashish ikkilanib turibdi hozir amerikaning kelajagi xitoyga bog'liq bo'lib qolgan xitoy o'tib ketyapti ko'p narsa shuning uchun globalistlar asosiy pulni xitoyga tikyapti de. xitoy kelajakda smart davlat bo'ladi smart aqlli shaharga aylanadi aqlli telefon aqlli mashina aqlli uy aqlli davlat quryapti ular shu darajaga keldi biz haliyam varag uchirib yuribmiz ular raketalar uchiryapti osmonga dronlar uchiryapti odamni odamlarga nisbatan ustida xohlagan ishini qilyapti xohlasa virus chiqarib hamma odamni uyiga o'tqizib qo'yyapti biz haliyam paypoqa mahsulot soib bo'ladimi deyurbmiz bu achinarli bu achinarli biz darhol maydonga chiqishimiz kerak ilmga it texnologiyaga ta'limga yo'nalishimiz kerak o'zimizda bizda islomiy ta'lim bor evangelistni ham kuchi ming yillar mobaynida yetayotgani yo'q sionizm ham kuchi asrlar mobaynida islomga yetgani yo'q bu globalistlarni ham kuchi yetmaydi lekin hozir eng katta xavfli kuch globalistlar sionizm uncha kuchli emas hozir evangelistlar ham unaqa kuchli emas ular ham dushmanlik xohlasa qiladida lekin eng katta xatarli kuch globalistlar ularni e'tiqodida ya'ni tushunchasida dinlar hammasi yo'q bo'lishi kerak yagona bir ya'ni butun dunyoni yagona boshqaruvga qo'lga olish kerak ular masalan elon maskni sistemalaridan bittasi nimani de, xohlayapti u butun dunyoni yagona wifiga o'tkazish rejasini qilyapti masalan davlatda inqilob bo'lsa davlatni to'ntarish qilsa kimdir harbiy kuchlarni kimdir kelsa birinchi nima qiladi davlat xavfsizligini himoya qilish uchun internetlarni o'chiradi to'g'rimi odamlar informatsiya oldi berdisida sekinlashsin uchun o'chiradi endi butun dunyoni wifiga ulab qo'ysa nima bo'ladi davlat bu sohada o'zini xavfsizligini himoya qil olmay qoladi wifini o'chir olmaysiz to'solmaysiz dunyo osmondan kelyapti wifi uni foyda tomonlari ko'p sizga manga zo'r informatsiya xohlagan paytda ala xohlagan joyda ol olasiz gap bo'lishi mumkin emas lekin o'rni kelgan paytida ularga xizmat qiladi boshqariladi masalan tesla teslaga o'tirsangiz eshikni quplaysiz bitta oldida kompyuter bor bo'ldi kompyuterga uyingizda rejasini ctuzasiz yotib uxlaysiz bo'ldi moshina o'zi qizilda to'xtaydi qiz e, yashilda o'tadi kelgan moshinadan qochadi to'g'ri uyigizga olib borib qo'yadi bo'ldi kompyuterlahga zo'rmi zo'r, zor. komfortmi komfort lekin siz o'ta ahamiyatli odam bo'lsangiz moshinaga o'tirib bitta uxlasaiz turganingizda ularni qarorg'ohiga bormasligigizni kim kafolat beradi hech kim o'rni kelgan paytda xohlagan odamini moshinaga o'tkazib o'zini uyga olib borib o'zi xohlagan boshqaruvni qilishi mumkin xavfli tomonlari bor bu jihatlar odamga chip taqishlik rejasi o'sha uh, neuralin yeah. uh, ya'ni bu ham elon mastin proyekti kelajakda shunaqa bo'ladiki bizani ixtiyorimizdan tashqari o'z ixtiyori bilan hech narsa q buni yutuq tomonlari ko'p masalan e, til o'rganish masalasi bor chipga sizga tilni yuklab qo'ysa inson bilan kompyuterning bog'liqligida xotiradan foydalansa bo'ladi demoqchi masalan hozir maymunga ping pong o'ynatdi to'g'rimi o'ynayapti kompyuterda chip o'rnatilgan maymun buni kelajakda katta yutuqlari bordir lekin o'sha chip şey bilan bizni bir e, global sistemada boshqarmasligiga kim kafolat beradi hech kim ana yani, ana yani shu jihatdan biz o'zimizni muqobilimizni o'ylashimiz kerak juda katta gaplar odamlar buni konsprologiya deyapti fitna nazariyalari fitna nazariyalari bo'lsau xursandmiz gapirdik ketdik deymiz lekin bu ish bo'lyapti bu ish bo'lyapti bir yilda o'n mingta kosmosga raketa uchirish rejasi bor ilon maskni hozir mingdan oshib qoldi uchirgan aketes osmonni egallab olgandan keyin butun it texnologiya ularni qo'lida bularni qo'lida biz nima qilamiz qarab o'tiramizmi nima qilar ekan bizni ustimizda nima o'ynar ekan deb biz ham o'qishimiz kerak bolalarni tayyorlash kerak masalan turkiya harakat qilyapti turkiyadagi vaziyat harbiy kuchlar masalasida dron masalasida bayraqdor proyekti kuchli proyekt hammaga qo'rquv sololyapti ya'ni turkiya xohlagan odamiga xohlagan gapni gapira olyapti nimaga kuchi bor o'zini avlodini o'zini millatidan chiqqan e, kadrga pulni tikdi va natijani oldi o'sha natijani e, ilmga tikilgan pul beradi biz ham shuni harakati qilishimiz <gülüşmiz> kerak siz bergan savolni e, masshtabi juda katta gapirsak bir soat ikki soat to'xtamay gapirishimiz mumkin mani bu haqida juda ko'p chiqishlarim bor ikki soatlab gapirganman tarixni keltirib chiqarish masalalari umumiy ma'noda shu to'g'ri diplomatik aloqalarga ruxsat masalan shariat haligi aytganimdek nikoh masalasiga ham ruxsat beryapti qizimizni ula ularga bermaymizu ulardan qiz ololaymiz ruxsat joiz va lekin bizga nisbatan dushmanlik kayfiyatida bor radikal sistemalar mavjud o'sha radikal sistemalar o'zini radikalligini berkitish uchun bizni musulmon xalqimizni ichidan soxta sun'iy radikallarni yetishtirib chiqaryapti asli tagi ularda bizda islomda radikalizm yo'q islom odam o'ldirmaydi fasod qilmaydi buzg'unchilik qilmaydi nimaga buzg'unchilik qilyapti odamlar islom nomidan demak buning dirijorlari boshqalar ular bu musiqani shoddirishyapti ashulani bular aytyapti o'zi bilmaydi najmiddin erbaqonni zo'r gapi bor edi turkiyaning avvalgi boshqalaridan bittasi najmiddin erbaqon aytgan ediki sionizm degandi o'sha muxoliflarni radikal harakatdagi tashkilotlari shunday tashkilotki seni o'zini armiyasida qurol berib xizmat qildiradi o'zini armiyasida uni armiyasiga xizmat qilasan hatto mana man xizmat qilamanmi deydirib xizmat qildiradi Ma, man bo'lishi mumkin emas man xizmat qilmayman deysan lekin bitta ko'zingni ochsang ularga xizmat qilgan bo'lib chiqasan jihod deyaptida odamlar bular yahudiyga xizmat qilyapsan desangiz kallang joyidami deydi mana deydi yahudiyni o'ldiramankiman deydi vaholanki kattaroq fondan yuqoridan tikilib qarasangiz bular qilayotgan faoliyat ularga xizmat qilyapti suriyani parokanda qilish ularni siyosati ular davlat qurmoqchi bo'lgan joylarni musulmonlardan tozalash siyosati ularni maqsadi uni kim amalga oshiryapti bechora abu saloh amalga oshiryapti bechora abdulloh meni do'stim meni ukam meni jiyanim musulmon qilyapti o'sha ishni yana jihod deyapti tagini surishtirsangiz ularga xizmat ideyapti mana shu hodisa kinoga olib chiqishgan pu suvni ko'rganmisizlar bu suvni bu suvda qora degan xarakter bor-a, qora qora o'zi hayotda yashil degan odam yashil degan odam bor kimnidi oti mahmad yildirim degan odam laqabi yashil bo'lgan зеленый hamma narsa zeеленый bo'lgan davlat odam bo'lgan o'shani kinoda xarakter obraz sifatida qora nomi bilan o'ynatishgan qora e, yoqub degan odam bilan ashiratlar ichida ko'p operatsiyalarda qatnashganligini aytib faxrlanadida po'latni oldiga kelganda po'lat aytadi yaqubni ko'rsatadi taniysanmi buni san bu Yakub, biz toza odam bu deydi bu ashiratdan deydi bu bilan biz ko'p amallarga chiqqanmiz deydi deganda holat aytadi bu emas bu sionistku deydi bu siyonistlarni eng anaqasi shamirku bu deydi desa tomi ketib qoladi bu mana shu hodisa hayotda bo'lgan hodisa o'shani najbiddin erbaqon aytgan qora davlat odamlar ya'ni yahudiyga xizmat qilaman mana man xizmat qilamanmi degan voqea hodisani bitta aylantirib ko'rsa kimnidir qo'lida ularga xizmat qilgan bo'lib chiqyapti buning uchun biz nimani bilishimiz kerak siyosatni bilishimiz kerak vaziyatni to'g'ri tahlil qilishimiz kerak bunga o'xshagan suhbatlarimiz shu jihatdan manfaati bor bundan foydalanishimiz